Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilarimiz, 18 yanvar 2024 yil Qo'shqo'proqda savdolar navbatdagi savdomiz. Tracker mashinamiz bo'ldi, premier versiya. Mashinamizning narxi 253 million so'm pul bo'ldi. Naqd-naqd yuvib berdik. Ha do'stim, xayrli bo'lsin. Rozi bo'ling. Buratni qobitlari bor ekan, 2023 yil ishlab chiqarilgan, 14 ming kilometrdan metan yuchak balon, diska balon, yuzlari qora bo'lgan, ishqilib düzgan. Zo'r pul sotgan. Mashinalarini 165 million so'm hisoblab oldik. 168 million so'm pul bo'lsa beramiz. Anaqa xayrli bo'lsin. Nasib qilsin. Doyi, acha qorajon qilib qiling. Probek nima aytib bering-a? 14 ming kilometrga mashina ko'rsat. Diska balon qo'yilgan. Yuqoridan ham laminat laminat taqilgan. Kanatları koyulgan. Mesela gel verirse kuş burak da sonra. Zaten yukarı aksın üstüne sarı gelen. Dayı. Hala gelme. Kaytar. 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 Bunun durumu işleyin bunu. 48. mektepte var. 48. mektep. Böyle kıkkaladı bana.